Assalomu alaykum. Bugun Bingo'ning o'tgan 2018-yilda efirga uzatilgan ko'rsatuvlari orasidan eng qiziqarli lahzalarni birgalikda xotirlaymiz. Barchangizga mazmunli, yoqimli va maroqli tomosha tilab qolamiz. Qaysi bilar Olimjon Umar Rahmatulla. Olimjon. Rahmatulla kim? Men bor bir charg'idagi ularni yutqizib bersinlar. Assalomu alaykum Rahmatulla, yaxshimisiz? Qalay bo'lyapti? Yaxshi, rahmat. Hozircha oldindasiz? Ha. Qancha davomda o'ynaysiz? Yarim soat. Yarim soatga. Xohlaysizmi? Men yana 1 soat sizga qo'shimcha qilib beraman. Buning uchun Bingo Teleshow tomonidan sizga 3ta savol beriladi. 3ta savolga to'g'ri javob bersangiz, sizga bepul 1 soat o'yin o'ynash imkoniyati beriladi. To'lovdan xavotir olmang. Men o'zim borman. Bo'ldi gapni. Birinchi savolni o'qib eshitiraman. 100 yil davomida umuman aynimaydigan oziq-ovqat mahsulotining nomi. Ummi. Bug'doy. Saqlanmaydi, hali deniz saqlanmaydi. Yo'q, tabiiy. Haqiqiy tozasi bo'lsa, albatta aynimaydi. Asal. Aniqmi? Aniq, aniq. Meni fikrimcha, qancha turgan sari shuncha quvvati oshib boradi, shuncha foydasi ko'proq bo'lsa kerak chamamda. To'g'ri javob berdingiz. Asl asal aynimas. Umar aka nimaga qarsak chamayapti? Ha? Hozir xayolim boshqa yerga ketib qoldi. Ana endi ikkinchi va uchinchi savollarni taqdim etaman. Diqqat. Yer sayyorasidagi eng sho'r dengiz. Bu qaysi dengiz? Marhamat. Qizil dengiz. Qayerda u Qizil dengiz? Finlandiyada bo'lsa kerak. Qizil dengiz sayyoramizdagi eng sho'r dengiz. Ana endi uchinchi savolga o'tamiz. Ikkita qo'y biri shimolga, biri janubga qarab turgan holatda bir-birini ko'ra oladimi? Javobingiz yoki ha, yoki yo'q bo'lishi kerak. Biri janubga, biri shimolga bunday qilib qarab turgan bo'lishi mumkin-da, yonma-yon. Shuning uchun ko'ronlar. Sevimli telekanali va Bingo o'yini nomidan tabriklaymiz. To'g'ri to'g'ri javob. Haqiqatan ham qaray oladi. Bitta qo'y shimolga qarab turibdi, ikkinchisi uni qarama-qarshisida janubga qarab turibdi. Javobingiz to'g'ri to'g'ri va va'da sizga 1 soat davomida bepul bowling o'ynashingiz uchun to'lovlarni kamina amalga oshiradilar. Qani kameralar ketdik men bilan to'lov qilamiz. To'lovni amalga oshirmoqchimiz 1 soat davomida. Bo'ldi, xo'p, tabriklaymiz. Marhamat, mana shunday ichib olishingiz mumkin. Asli qayerdansiz? Andijon shahridan. Bu yerga dam olishgami yoki ish bilanmi? Dam olgani keldik oshnalar bilan. Vaqtimizni shu chog' o'tkazib. Tabriklaymiz, yana bor. Rahmat. Mana bu chek sizga. Va albatta g'oliblarimiz uchun qalbdan yana bir bor sevimli telekanal nomidan muborakbod etamiz. Tabriklaymiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat. Assalomu alaykum. Ismingiz? Biz sevimli telekanalning Bingo loyihasida sizni ishtirok etib o'z omadingizni sinab ko'rishga taklif etamiz. Nima deysiz? Mayli, harakat qilib ko'ramiz. Yana sotib oladigan mahsulotlaringiz bormi? Oz qoldi, nima sotamiz? Keling, birgalikda sotib olamiz, so'ng kassa oldiga boramiz. Undan keyin esa kassa xodimasi yoki xodimi hisob-kitob qilgunga qadar men sizga 3ta savol beraman. Barchasiga to'g'ri javob bersangiz, biz sotib olgan mahsulotlaringiz summasi qancha bo'lishidan qat'iy nazar to'lab beramiz. Agar javoblaringiz xato bo'lsa, o'zingiz to'laysiz. Bo'l, rozi. Nima olamiz yana? Choy olishim kerak, to'g'risi. Keling, choy tanlab olamiz unda. Qorami, ko'kmi? Qora, qora. Shahzod, o'qiysiz, ishlaysiz? Ishlayman. Qayerda? Bo'ka tumanida. Yana olamizmi biror narsa? Olishimiz kerak hozircha. Qaysi rastaga o'tamiz? Meva rastasiga o'tamiz. Ketdik. Qaysi meva yoki sabzavot tomon yo'l olamiz? Hozir sabzavot, bodring, pomidor. Bodring, pomidor mana shu yerda ekan. Keling, men sizga yordamlashaman. Qancha bodring olamiz? Shundan olamizmi? Ne bu yerda bo'ladi? Shahzod, agar hamma narsani sotib olgan bo'lsangiz, keling, narxi qancha bo'lishidan qat'iy nazar dastavval o'yinni o'tkazamiz, so'ng kassaga yo'l olamiz.
Unda birinchi savolni o'qib eshittiraman. Yurtimizdagi eng seryong'in joy. Ota-onalarimiz bilan endi internetda ko'proq Wikipedia kirib turamiz. O'zi aslida zakotchiyammi? Zakot o'ynab turamiz. Samarqand viloyatini Omonqo'ton tumani deb eshitgandim. E'tiborli bo'lganingiz mana kor qildi. Javobingiz to'g'ri. Haqiqatan ham O'zbekiston Respublikasi hududida 365 kun yil davomida eng ko'p, ya'ni yog'ingarchilik bo'ladigan joy bu Omonqo'ton mavzesi va u Samarqandda joylashgan. Shahzod, ana endi men sizga ikkinchi savolni taqdim etaman. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, mashhur qo'shiqlardan birini she'r tariqasida o'qib eshittiraman. Siz bu qaysi qo'shiq ekanligini va ijrochi kim ekanligini topishingiz kerak. Aytgin osmon nega o'ylayman uni, nega eslayman uni, hali hamon xuddi quyosh istolmaydi meni, go'yo muzliklarga beryapman bardosh. Yana bir qaytarib bera olasizmi? Aytgin osmon, nega o'ylayman uni, nega eslayman uni, hali hamon xuddi quyosh istolmaydi meni, go'yo muzliklarga beryapman bardosh. Yo, buni yaqinda ham eshitdim. Misralari tanishku. Yana bir bor o'qib bering iltimos oxiriga. Xo'p, sekinroq o'qib beraman. Bu oxirgi marotaba. O'qib bo'lishim bilan o'z javobingizni taqdim etasiz. Aytgin osmon, nega o'ylayman uni? Nega eslayman uni hali hamon? Xuddi quyosh istolmaydi meni, go'yo muziklarga beryapman bardosh. Munisa Rizoyani ovuna qo'shaman. Ovuna. To'ppa to'g'ri. Bizda bittagina savol qoldi. Mana shu savolga ham to'g'ri javob bersangiz, siz g'olib bo'lasiz va mana shu aravachadagi mahsulotlar qanchaga tushsa, Kaminoy Kamtarin tomonidan qoplab beriladi. Shaxsan diqqat qiling. Janubiy amerikaliklar nimani pampa deb atashadi? Pampa deb atashadi? Janubiy Amerikada. Bu menimcha pamp so'zi o'zi o't degan ma'noni anglatsa kerak. Pampa so'zi o't o'tirolish, ya'ni o'tloqlik. Dash degan ma'nolarda aynatsa kerakman. Javobim dash. Agar mana shu yerga kelib noto'g'ri javob bersangiz bormi? Juda ham alam qiladi. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Xohlasangiz javobingizni o'zgartirishingiz mumkin. Xohlasangiz shu javobda qoling. Bu to'g'ri javob bo'lishi ham mumkin. Eng so'nggi to'xtamingiz. Pampa deb Janubiy Amerikaliklar nima aytishadi? Dashlar, o'tloqlashgan joylar. To'ppa to'g'ri javob berdingiz. Ofarin, tasanno, gap bo'lishi mumkin emas. Ana endi biz kassaga yo'l olamiz. Va'daga vafo qilgan holda mana shu mahsulotlar qanchaga tushgan bo'lsa, ana shuni biz to'lab beramiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Ismingiz? Nozima. Nozima ismli 3-chi shaxs bilan bugun ko'rsatuvimizda uchrashib turibmiz. Ularning ikkitasi xaridor edi. Birinchi xaridor Nozimaxon g'olib bo'ldilar, ikkinchilari mag'lub bo'ldilar va uchinchilari kassa xodimasi sifatida bizga ko'maklashadilar. Mana shu mahsulotlarni bir hisob-kitob qilib berasiz. Mazza qilibsiz-a Shahzod bugun. Ochiq kutmagandim. Nima bo'lsin? O'z oddiy xarid uchun kirgandim. Sizlarni ko'rib ancha xursand bo'lib qoldim. Avvalo shu sevimli kanaliga hamda shu ko'rsatuv tashkilotchilariga kattakon minnatdorchilik bildiraman. Ishlaringizga muvaffaqiyat. Shahzod, rahmat. Sizning ham ish faoliyatingizga omad va muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Nozimaxon, bemalol meni shilib olishingiz mumkin. Marhamat. Qanchaga tushdi o'zi? 79200. Sizga ham rahmat. Ish faoliyatingizga muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Rahmat. Sog' bo'linglar. Tanib qoldiz-a, bekorga men ustki kiyimimni olib qo'ymadim, chunki garchi tashqarida havo juda ham sovuq bo'lsa ham, bu yerda ichkarida havo juda ham issiq, shuning uchun ham liboslarimizni o'zgartirib oldik. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, ustki kiyimlarimizni yechib qo'ydik. Ana endi esa bingoni eng qizg'in jarayonlarini davom ettiramiz. Savol-javoblarimizni aynan mana shu liboslarni sotib olish uchun kelgan yurtdoshlarimiz bilan o'tkazamiz. Bingodan uzoqlashmang. Assalomu alaykum, xormanglar, bayramlar muborak bo'lsin. Menimcha oilaviy aylanishga kelgansizlar. Bu erkaklar uchun mo'ljallangan liboslarni kim uchun tanlayamiz? Dadamiz uchun. Ular kimadilarmi o'zlari? Yo'q, tashqarida turishadi. Yaxshi. O'yinimizda qatnashib ko'rasizmi? Mayli. Agar omad sizga kulib bo'lsa, 3 ta savolingizga ham to'g'ri javob bera olsangiz, mazkur libosni biz sizga sotib olib beramiz. Kelishdingiz? Ismingiz? Nigora. Keling, dastlab libos tanlaylik. Keyin savol-javoblarga o'tamiz. Agar qimmatroq libos tanlasangiz, qiyinroq savol beramiz. Arzonroq bo'lsa, osonroq savol beramiz. Osonroq deb bo'lmaydi. Bo'ldi, hozir albatta. Bizni narxi qiziqtirmaydi. Mana shuni tanladingiz-a siz? Keling. Ko'rdingizmi, bu necha pul ekan? 220 ming so'm ekan. Demak, hozircha bu sizning qo'lingizda turib turadi. Agar siz g'olib bo'lsangiz, albatta mana shuni olib ketishingiz ham mumkin bo'ladi. Birinchi savolimni o'qib eshittiraman. Qaysi oyda 27-chi sana bor? 27-chi sana hamma oyda bor. To'g'ri, hamma oyda 27-chi sana bor. Ikkinchi savolga o'tamiz. Chalg'ituvchi savollarimizdan o'tib oldingiz. Ana endi ayting-chi, Avstraliyada eng issiq oylar qaysi oylar hisoblanadi? Avstraliyada
Borganmisiz Avstraliyaga? Yo'q. Men ham bormaganman. Mana shu oilani siz sanab bersangiz, biz 3-chi savolga o'tamiz. Bo'lmasa shu yerda xayrlashamiz. Telefon qilsam bo'ladi? Albatta bo'ladi. Kimga qo'ng'iroq qilib ko'ramiz? Dadamizga qilib ko'ramiz. Bo'ldi. Xohlasangiz o'zlarini chaqiramiz. Avval dadasi. Biz Bingo'da qatnashyapmiz. Savol bor edi. Avstraliyada qaysi oylar eng issiq bo'ladi? Dekabr, yanvar, fevral. Iqlim teskari deyapti. Rahmat. Ana endi turmush o'rtog'ingiz bergan javoblar to'g'rimi yoki yo'q, bunisi ham bor. Xohlang ularni javoblarini ayting. Xohlang o'zingiz variantingiz bo'lsa, o'shani ayting. Geografiya ham yaxshiroq bilardim. Dekabr, yanvar, fevral. Yaxshi. Javobingizni qabul qildim. Avstraliyada eng issiq oylar bu aynan dekabr, yanvar va fevral edi. To'ppa to'g'ri javob. Va bizda navbatdagi 3-chi savol. Mana shu savolimizga ham to'g'ri javob bersangiz, ushbu mahsulot sizga tekinga tushadi. To'g'riroq qilib aytadigan bo'lsak, 250 ming so'mni siz emas, biz sanab beramiz. Men hozir sizga o'zbek estrada xonandalaridan biri tomonidan ijro etilgan qo'shiqning she'rini matn ko'rinishida ijro qilib beraman, ya'ni she'r o'qib beraman. Siz esa bu qaysi qo'shiq va uning ijrochisi kim ekanligini topishingiz kerak. Diqqat qiling, o'qib berishim bilan javobni aytishingiz kerak. Tayyormisiz? Mening aybim sevganimmi? Sevgida zor kuyganimmi? Faqat seni deganimmi? Ayt, jonginam. Munisa Rizayeva, aybim sevganimmi? Oferin, to'g'ri javob topdingiz. Men chaqmoqchi bo'ldim, lekin siz to'g'ri javobni topdingiz. Kim qalbimizdan tabriklaymiz va mana shu mahsulotni sizga va'da qilganimizdek taqdim etamiz. Marhamat, ketib kassa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bayramlar bilan. Bitta savol bering. Men bilan javob berin. Bo'ldi. Ayting. Savol bering, javob beraman. Savol bering. Xo'p. Charchamayapsizmi? Bayramlar muborak bo'lsin yangi yil bilan. Sizga ham. Nima yangi yil endi? Tez biror narsa sotib olsangiz, biz to'lab beramiz. Bitta qo'shiq aytib berganingizdan keyin. Bo'ldi. Jahongir keyin gaplashamiz. Tirik qolsak agar. Assalomu alaykum, Farizda. Assalomu alaykum. Farizda qasavona qonga? Farizda. Nima tayyorlanadi bu yerda? Bu yerda pitsa, pide, lahmacun, non. Hozir ayni daqiqalarda buyurtma bormi yo'qmi? Bor. Bor, ha? Jarayon ketyapti, to'g'rimi? Qaysi stolni tavsiya qilasiz? O'sha stolga borib o'yin o'ynaymiz. Nima deb o'ylaysiz? Bilmadim endi qaysi stolga borasiz. 13-chi stol. 13? 13-ni baxtsiz son deyishadi. Nimaga aynan 13-chi sonni tanlayapsiz? Men ta'min etdim ular sadece. Bo'ldi, unda biz sizni taomilingizni inobatga olgan holda 13-chi stolga boramiz. Qani, ketdik. Rahmat. Oqshom xayrli bo'lsin. Yoqimli ishlarga hammangizga tilab qolamiz va tanishib olamiz. Ismingiz? Otabek. Otabek, kim bilan biz hozir bir stol atrofida o'tiribmiz, tanishtirib o'tsangiz? Onamlar, opamlar, ayolimlar, jiyanim, oyimlarning nevaralari, ya'ni men jiyanim, opamlarning farzandlari, o'zim o'g'lim. Gap yo'q. Biz Sevimli telekanaldan Bingo loyihasidan sizga bir taklif bilan murojaat qilamiz. Hali hisob olib kelishmadi, to'g'rimi? Ha. Mana shu hisobingiz qanchaga tushsa, biz to'lab beramiz. Agar siz bizning 3-ta savolimizga to'g'ri javob bersangiz. Oilam bilanmi yoki faqat o'zim? Farqi yo'q, maslahatlashib, xohlang kichkintoyingiz yordam bersin, xohlasangiz opa, ayolingiz, turmush o'rtog'ingiz, onangiz, farqi yo'q. Diqqat, birinchi savol. Nimani xomligida hech kim iste'mol qilmaydi? Suvda qaynatganda esa tashlab yuborishadi. Bu nima? Yaxshilab o'ylab ko'ring. Menimcha opa singillarimiz bilishsa kerak. Har qalay oshxonada ko'proq erkaklardan ko'ra ayollar faol bo'lishadi, to'g'rimi? Tuxum po'choq emasmi? Emasmi deya tavakkal qilishga hojat yo'q, chunki bu haqiqatan ham tuxum po'chog'i. Kunlab, haftalab, oylab davomida uni olib qo'yamiz, iste'mol qilmaymiz, lekin suvda qaynatgach bechorani tashlab yuboramiz. Ana endi 2-chi va 3-chi savollarga o'tamiz. Demak, 2-chi savolga diqqat qilasiz. Ko'zlarim yo'lingda kinofilmini tomosha qilgan bo'lsangiz kerak. Mazkur filmda bosh qahramon, ya'ni kinochi yigit rolini o'ynagan taniqli aktyor kim? Qanaqa? Klara Jani. Yo, komik. Kim? Komik, yo, komik. Jani, hazilkash kimdi? Shukrona qasdi kimdi? Mirza kim? Mirzabek Xolmedov. To'g'ri javob berdingiz. 2-chi savolda ham javob bizda to'g'ri va biz 3-chi savolga yetib keldik. Diqqat qilamiz. Oxirgi savolimiz. Mazkur savolga ham javob bersangiz, ushbu restoranda siz buyurtma qilgan barcha mahsulotlar biz tomonimizdan to'lab beriladi. Diqqat, 3-chi savolni o'qib eshitiraman. Yunon tiliga
sakkizinchi oy degan so'z qanday tarjima qilinadi? Bizdan sakkizinchi oy nima o'zi? Avgustos. Avgustos bo'lishi ham mumkin. Avgust yo'q, to'xta unaqa oson bo'lishi kerak emas menimcha. Yunon tilida yangi yil martdan boshlanmaydimi? Yil boshi martdan boshlanmasmikan agar unaqa teskari tushunsa. Duet. Ikki. Trio. Trio. To'r kvartet. Ikkini to'r kvartet 8. Oktava bunaqasi. Oktava, oktava. Xato bo'lsa, juda ham xafa bo'lasiz va kim shu javobni bergan bo'lsa, hali bir necha kun "Eh, nimaga shu javobni aytding?" deb oxirgi to'xtamingiz mayli. Bo'ylim yoda qoli, oktav, oktyabr oyi bo'laqasin. Javobingizni qabul qildim va endi to'g'ri javobga o'tamiz. Yunonlar 8-oy deb avgust oyini emas, oktyabrni aytishadi. Muborak bo'lsin. Sevimli telekanal nomidan va Bingo dasturiy ijodkorlari nomidan tabriklaymiz va uzr so'raymiz taomlaringiz sovib qolishiga sababchi bo'lganimiz uchun. Lekin shu bilan birgalikda va'damizni ustidan chiqqan holda biz kassaga yo'l olamiz va mazkur to'lovlarni o'zimiz amalga oshiramiz. Omad barchangizga yor bo'lsin. Yoqimli ishlar tilab qolamiz. Rahmat. Sen o'yinni restoranning ichkari qismida davom ettiramiz. Qani ketdik. Nima tanlayapmiz? Bolalarimga pizza. Olib ketishgan? Yo'q, pastda o'ynashyapti, hozir chiqib qolishadi. Nevaralarim. Dilmura. Dilmura opa, mana shu pizzani narxi necha pul bo'lsa, biz to'lab beramiz. Buning uchun mana 3 ta savolimga to'g'ri javob berishingiz kerak. Ayyo. Keling, omadingizni bir sinab ko'ring. Mayli. Mayli. Demak, qaysi pizzani tanladingiz va uni necha pul? Pepperoni bolalar uchun. Pepperoni necha pul bu? 35200. Bo'ldi, biz to'lab beramiz agar 3 ta savolimga to'g'ri javob bersangiz. Diqqat, men birinchi savolimni o'qib eshittiraman. Qashqadaryo viloyatining markazi qaysi shahar? Qarshi bo'lsa kerak. Bu Qarshi shahri edi. Endi 2-chi va 3-chi savollarimizga o'tamiz. Har bir odamga umri davomida o'rtacha 35 tonna sarflanadi. U nima? Suv. To'g'ri to'g'ri javob berdingiz va 3-chi savol. Diqqat, 37 yil taxminan necha sekundga teng? 1 milliard. Siz bilan kassaga boramiz. 1 milliard. To'g'ri to'g'ri javob berdingiz. Ana endi mazkur pizzani to'lovini siz emas, biz amalga oshiramiz. Kassa qayerda kassa? Assalomu alaykum, xormanglar. Ismingiz? Gulbahor. Qanchada bizni bo'lasiz, xudo xolasa, hozirgi ishingizni? 5 minut. 5 minut. Assalomu alaykum, siz bilan tanisha olamiz. Ismingiz? Shahnoza. Shahnoza, Bingoda qatnashib ko'rasizmi? Mayli. Men sizga 3 ta savol beraman. 3 ta savolimga ham to'g'ri javob bersangiz, hozirgi soch turmakingiz necha pulga tushishidan qat'i nazar men tomonidan to'lab beriladi. Agar javoblaringizning biri yo bir nechtasi xato bo'lsa, o'zingiz o'zingiz uchun to'lov qilasiz. Xo'p. Unda diqqat qiling, birinchi savol. Shumbol asarning muallifi kim? G'ofur G'ulom. Barakallo. Ikkinchi va uchinchi savollarimizga o'tamiz. Qaysi fan donolikni sevaman degan ma'noni bildiradi? Fizika. Yo'q. Keling, bu safar o'zingiz o'zingiz uchun to'lovni amalga oshiravering. Biz boshqa mijozlar bilan o'yinimizni davom ettiramiz. Hammaga assalomu alaykum. Mijozlar bilan o'ynashni davom etamiz. Ismingiz? Diyorbek. O'ynab ko'rasizmi Bingoda? Agar hozir siz g'olib bo'lsangiz, soch turmagi uchun mablag'ni siz emas, biz to'lab beramiz. Mayli. Unda diqqat qiling. Birinchi savol. Qazorasi tumani qaysi viloyatda joylashgan? Qazorasi tumani. Yordamlar bormi? Aytishim mumkinki, vodiyda emas. Mana shu yordam bera olaman. Xorazmda. To'ppa to'g'ri javob berdingiz. Ikkinchi savol. Qaysi fan donolikni sevaman degan ma'noni bildiradi? Fizika. Aniqmi? Aniq emas, chunki bu falsafa fani edi. Diyorbek, siz bilan xayrlashamiz. O'zingiz o'zingiz uchun to'lovni amalga oshirasiz. Bingo domadingizni sinab ko'rasizmi? Agar siz 3 ta savolimning barchasiga to'g'ri javob bersangiz, to'lovni biz o'zimiz amalga oshiramiz. Nima deysiz? Mayli. Unda diqqat qiling. Salom so'zi hind tilida qanday talaffuz qilinadi? Namaste. To'g'ri to'g'ri javob berdingiz. Ikkinchi savolga o'tamiz. Mirzo Ulug'bek davlatni necha yil boshqargan? Variantlar yo'qmi? Variantlar yo'q.
bilmaysiz ha? O'qimagan ekanman. Mirzo Ulug'bek naq 40 ming davlatni boshqargan. Sizga ishtirok uchun rahmat. Bu safar o'zingiz uchun to'lovni amalga oshiring. Keyingi safar internetga kirganingizda foydali bilimlarni ham o'zlashtirib boring. U mana shunday paytlarda to'g'ri keladi. Oho, sizlarga yaxshi. Agar aytib qo'yay, noto'g'ri javob bersangiz, o'zingiz to'lovni amalga oshirasiz. Qobilat. Diqqat, birinchi savolni o'qib eshittiraman. O desam ochiladi, B desam berkiladi. O'sh. O desam ochiladi. O ochiladi, lab. Aniqmi? Aniqroq. Ya bunga ishonaman, buni javobi ko'proq o'qigandek bu. Aniqroq javob beradi. Menga qani. Ishonib yaxshi qilasiz. To'ppa to'g'ri javob. O desam ochiladi, B desam berkiladi. Ikkinchi savol. Hayvonlardan birining nomini teskari o'qiganda ham yana xuddi o'sha nom kelib chiqadi. Bu qaysi hayvon? Yordam so'rasak bo'ladimi? Bemalol xohlagan odamingizdan yoki qo'ng'iroq qilib yoki mana shu yerdagilardan yordam so'rasangiz ham bo'ladi. Albatta qo'ng'iroq qilsangiz bo'ladi. Kimga qo'ng'iroq qilamiz? O'rtog'imga. Ishonmayapsizmi? Alo, Bunyod. Alo. O'rtog'im, bitta savol berib qoldi. O'shani javobini aytib yuborsang agar bilsang. Savolni ma'lum qaytarib yuborsang. Hayvonlardan birining nomini ikki tomondan o'qilsa ham bir xil ma'no kelib chiqadi, o'zgarmaydi. Bu qaysi hayvon? Agar bilsang aytib yuborsang yaxshi bo'lardi. Nima? Kiyik. Kiyik bo'lsa kerak. Yaxshi. Bo'pti, o'rtoq, rahmat. To'ppa to'g'ri, kiyik. Ana endi 3-chi savolga o'tamiz. 3-chi savolga ham to'g'ri javob bersangiz, kassaga men boraman. Asalarining nechta oshqozoni bor? Bitta. Asalarning bittami? Bitta bo'lsa kerak. Yo'q-da, qabul qilsam bo'ladi-da? Yo'q, menimcha 2ta. Chunki bittasi ovqatlanish uchun, ikkinchisi asal yig'ish uchun. Endi men sizga tajribadan kelib chiqib bitta gap aytaman. Odatda birinchi kelgan javob to'g'ri javob bo'ladi. Shuning uchun ham yaxshilab o'ylab ko'ring. Bittami, ikkitami? Mana shu yerga kelib, noto'g'ri javob bersangiz, sizni tomosha qilayotgan hamma tanishlaringiz, oila a'zolaringiz, qo'ni-qo'shnilar, "Eh, to'g'ri javob bergandik, nima qilasan o'sha boshlovchining gapiga ishonib?" deya sizlarga dakidashdan berishadi. Asalarining nechta oshqozoni bor? Lekin men o'z fikrimda qolaman, ikkita. Ikkita. Qabul qilaveringmi? Qabul qila qolay endi. Nima deysiz? Bu mendan ko'ra ko'proq o'qigan, ko'proq biladi-da. Asalarini bitta oshqozoni bor deganlar adashadi. Chunki uning ikkinchi oshqozoni ham bor va biri asal, biri o'zini taomlari uchun mo'ljallangan. Kassaga ketdik. Endi umumiy summani ayting. 898. Ishtirok uchun sizlarga rahmat. Mahsulotlaringizni bemalol olib ketishingiz mumkin. Nima olyapsiz? Kartoshka. Ismingiz nima? Odilxon. Odilxon, kartoshkadan tashqari yana nimadir oladiganingiz bormi? Ha, tovoq. Xohlasangiz nima sotib olishdan qat'iy nazar biz to'lab beramiz. Birinchi mana shu savolingizga javob berishingiz kerak. Omadingizni sinab ko'rasizmi? Beri ko'raring. Qatnashasiz. Kartoshkadan tashqari nimalar olamiz endi? Pomidor. Bo'ldi, men sizga yordam beraman. Necha kilo pomidor kerak? 1-2 kilo yetadi. Diqqat, birinchi savol. Toshkent teleminorasi poytaxtimizning qaysi tumanida joylashgan? Yunusobod. Javobingizni qabul qildim va ikkinchi savolga o'tamiz. Kometa so'zining ma'nosi? Daydi yulduz. To'ppa to'g'ri, bu uchinchi savolga o'tamiz. Agar siz savolga to'g'ri javob bersangiz, siz g'olib bo'lasiz. Diqqat, uchinchi savol. Tanishlarimdan biri kuniga 10 martalab soqolini yaxshilab qirishi mumkin, lekin baribir u soqol bilan yuradi. Qanday qilib? Sartaroshlaydi. To'ppa to'g'ri, u sartaroshlik qiladi. Endi to'g'ri kasbga yo'l olamiz. Ket. 15 ming bo'ldi. 15 ming? Mana. Salom olishingiz mumkin. Donishmandlardan biridan so'rashgan ekan. Siz pul berganingizda qiynalasizmi, pul olganingizdami? U pul berganimda albatta deb javob bergan ekan. Lekin bugun mening ro'paramda turgan mana shu kassa xodimasi menimcha pul olganlarda qiynaldilar. To'g'ri. To'g'ri ekanmiz-ku. Ha, to'g'ri.